Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu na motor qismlari avtomobili, yarim motor, metan gaz balonlari tayyor. Ikkinchi pozitsiyada mexanika, diskalar o'rnatilgan avtomobilga. Uchinchi pozitsiyada diskalar o'rnatilgan, balonlari ham yaxshi holatda, anchagina xizmat qilib beradi. Motorlar 84 ming kilometr yo'l bosgan ekan mashina. Chiqol poliglar qilingan. Yuklari bor. Sumka bo'lmagan. Tayyor metanda. Kraskasi bormi buni? Kraska polni so'radim. Bitna ham yo'q, a? Bo'ldi. Narxini qancha deyapsiz-ek? 15 ming. Kam bor? Variant barterlarga qanday bo'ladi? Naqd pulmi aka? Naqd pulga so'rayaptilar mashinani. Ko'ringlar. Orqa tarafini ham ko'rsatamiz. Malibu. Ikkinchi pozitsiyada. $15,000 so'rayaptilar. Kelishtirib beraykanlar. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva avtomobili 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Mana shu holatlari. Ishlab o'tiribdi metaforlari. 80 ming kilometr yo'l bosgan avtomobil. Poliglar tashalgan mashinaga. Balonlari ham yaxshi holatda, anchagina xizmat qilib beradi. Captiva. Motor qismlari ishlab turibdi. 3 litrdagi avion motor. Lore. Akem narxini qancha deysiz? Buni 13 ming desa beraman. 13 ming bo'lsa berasiz. Variant barterga bo'ladimi aka? Farqi yo'q. Kraskasi qayerda bor? Polni so'radi. 1-7 ming pullari bo'lsa variant bo'ladimi aka? Bir oyga avtokredit qilib beraman. Avtokredit. Avtokreditga bo'ladi deylar. Ana ko'ringlar. Anaqa holatlari mashinani. Mana kelishtirib arzon qilib beraman. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga qop-qora rangdagi Malibu avtomobili. 1.5 turbo motor. Ana ichki holati. 17400 km avtomobilni ko'rsatib o'tirib, probegini chiqollar qilingan, poliglar tashalgan avtomat 1.5 turbo. Ana avtomobilning balonlariga kesik, balonlari ham hali yangi holat. Diskalar o'zining zavodskoy diskalarida. 2019-ga 20 ekan yili mashinani. Orqa tarafi. Poliglari tayyor. Zapuska balonlari joyida turibdi. Dam kulichlari bilan birga. Stoplar o'rnatilgan mashinaga. Audi dizayn. Pardachalar. Chiqollar ham yaxshida. Давай,
Коля! Макар! Азур Кочин, Мантелек, Мошин, Азалеб, я просто не задал вопрос. $24,500 narxini so'rayaptilar. Barterga ham kelishsa bo'lar ekan. Mayli bu. 1.5 tur bu. Mayli bu avtomobildan so'ragan obunachilarimizga mayli bu. 11 aka. $2,015 2015-yil ishlab chiqarilgan chokko rangda rangi bir quruq yo'l bosgan mashina monitorlar o'rnatilgan chuqur poliglar qilingan luklari bor ikkinchi pozitsiyadan mashina kraskasi bormi? Kraskasi yo'q GoPro degan mexki bo'lmalar o'rnatilgan mashinaga arqasiga kelsak tayyor metan gaz bomboni bor ekan mashinani zapaska bomonlari joyida turibdi damkrat qilichlar bilan motor xonasi 4-chi pokoleniya metan. Kamchiligi yo'qmi motordagi? Men haydab yurdim, bilmadim. Bir qoldi? 2-chi qoldi. Bu narxini qancha dedingiz? Savdo bo'ldimi aka? Yo'q. Savdo qilmayaptilar. Savdo qilmayaptilar dedilar. Buni ko'ringlar. Mana bu. Mali bu avtomobildan so'ragan obunachilarimizga mali bu oppoq rangdagi ozgina beli jamchikka tortadi. Ozgina zarchalari bor. 2013-ga 15-yil ishlab chiqarilgan 77 000 km probegini ko'rsatib turibdi mashina. Avtomat 3-chi pozitsiyadan. Nechta bo'lgan bu? 16 300 so'radilarmi nima aka? Yana bilmayman, oldindan egasidan so'rang. Balonlari ham yaxshi holatda, anchagina xizmat qilib beradi. Arqasiga kelsak, propan gaz balonlari bor mashinani. Tayyorgina. Tayyor tabletka propan gaz balonda mashina. Hozir aka qilamiz. Ana motor qismlari 4-chi pokoleniya propandi 2,5 litrli avion motori. Aka kraskasi qayerda bor mana? Qirg'ilochasidan. Qirg'ilochasi bor ana shunday. Ha, ana qirg'ilochasida o'zgina pitnosi bor deyaptilar. Ko'ringlar. Aka narxi qancha? 16 000. 16 000. Ana 16 000 so'rayaptilar. Mayli. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva avtomobili 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil, Siklopajomniklari, mashinani ana ichki holatlari yaxshi holatda. Bar, sideniyalarining holati. Motor xonalari ochiq. Balonlari ham yaxshi holatda, anchagina xizmat qilib beradi. Holati mashinani. Demokrat qilichlari turibdi. 3-qatorlar tushirib qo'yganlar.
Katta so'raganligi. Aka, uni probeglari qancha? 16000. 16000. Kraskasi tozami? Qayerda? Krilosida. Krilo, kaponni chetiga. Udar butar bo'lmagan? Bu narxini qancha deyapsiz aka? 14000 kami bor. 14000 kami bor. Variant barterlarga qanday bo'ladi aka? Barterga kelishsa bo'ladi. Barterga kelishsa bo'ladi deydilar. Motorlari emas. Qisqalatcha. Bu variantga bo'lmaydimi aka? Yo'q, barter narx. Barter narxi? Xo'sh. Mana barter narx pulga deyaptilar. Captiva 2 2012 ishlab chiqarilgan. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ikki holati. Stiklopodyomniklarda. Mashina stiklopodyomniklari yaxshi holatda. Yorilib ketmagan, pamyat sijeni 3-chi poyezddan 61 000 km probegini ko'rsatdi. Tepalari Alcantara qilingan mashina. Tonirovkalar qilingan, lavonlari ham yaxshi holatda. Anchagina xizmat qilib beradi. Stoplar o'rnatilgan. Metan. Va metani bor. Zapaska bo'lmalari joyida turibdi mashinani. Sumka ham bo'lgan ekan mashina. Sumka bo'lgan. Tayyor. Motor qismi. To'rtinchi pokoleniya metan. Metanda. Qopqirar Malibu'dan so'raganligi. Arqalarini ham ko'rsatsak. Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 14.5 deyapmiz. 14.5. Kami bor, ha? Kraskasi? Ikkita krilo, bitta eshik. Zadni krilo. Ha. Ikkita krilo, bitta eshik, bitta zadni krilo pitno bo'lgan dedilar. Bu nomerlari qanday bo'ladi aka? Davr egasi bo'ladi, bo'lishi 13.5. 13.5 bo'lishi nomerlarining egalari ola ekanlar. Buni ko'ringlar, Malibu.